sahabelerden birilere Muaviye ibn-i Hakemi Es-Sülemi radıyallahu anhu İmam-ı Müslim'den bölgen rivayet uşbu hadiste şimdi dediler. Beyne ana usalli ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve selleme iza atasa raculun minel kavm fekultu yerhamukallah ve ramanil kavm bi ebsarihim fekultu واذكلا أمياه ما شأنك تنذرون إلي فجعلوا يضربون بأيديهم على أفخاذهم صحابة السلمي رضي الله عنه وآيته لكي من بركن الرسول صلى الله عليه وسلم لم برغة جماعة نماز أقيات كان إدم ديبتلر نماز أقيات كان حالتم ده ديدلر نماز دي بز بلن برغة أقيات كان أجي قومني إچدن بركشي أكسى أردن aksirib yubordi. Meni esa o'sha namozda turgan holatida ekanlar, aksa urgan odamga yarhamukalloh dedim dedilar. Holbuki bu gapni namozda turib aytish kerak emas edi. Lekin bu islomda avvali bo'lganligi uchun, hali ko'p ham odamlar ta'lim olib ulgurmaganligi uchun mana bu sahobamiz ham bir oz shu ta'limdan orqaroqda ekanligi hadisdan ko'rinib turibdi. Bu kishi yarhamukalloh dedim deyaptilar. وَرَمَانِهْ بِأَبْصَارِهِمْ قَوْمْ ise menge kozini ata başladı. Yani ben namazda turup ekse vurgen adamge yarhamukallah degenlikim için yanımda turgen kavumdaki başka biraderlerim menge koz kırlarını düşürüp kozları bile işare kıla başladılar. Ularını bu haletini kurgenden kekin de yaptılar. Ben ularge karab وَذْكُلَا اُمَّيَا ya onaların yığlasın, musibet olsun seyirlerge. Meşanu ketendirune ileyye. Neme buldun menge bunçeli karışırsan deyip ayttım dediler. Bu gapni ham namazda turup ayt yaptılar. Feca'alu yadribune bi aydihim ala efkadihim. Ular bu gapni işitkenlerdekin kolları bilen sonlarını urup menge işare kıla başladı diyaptılar. Yani kollarını sonlarını urdular ki o şu gapir yatkenliğini kabul kıma geldikler için. فَلَمَّ رَأَيْتُهُمْ يُسَمِّتُونَنِي وَلَيْكِنْ سَكَتُّهُ وَحْتِي ki ben kursam, ular beni avazımda uçuruşunu haklı yaptıkenler, lakin ben şu zahatı avazımı uçurdum, sukut sahledim. Bana bu haletti yaşıra bir mualece kılıp kursa gezdiler. Sahabe, Es-Sülemi radıyallahu anh'u kavm bilen birge namaz okuyatken ediler. Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem imamlık kıvıtken ediler. Namozda turgan bir birodar aksa urgandan keyin bu kishi endi aksa urgan odamga javob qaytarish kerak degan e'tiqod bilan yarhamukalloh deb yubordi. Oldida turgan qavm bu ishni noto'g'ri qilding degandek ko'zlarini qirini bu kishiga qaratdilar. Bu kishi yana ham jahallari chiqib nega menga ko'zlaringni olaytirasan degan mazmunda ularga qattiqroq dag'dag'a qila boshladilar. Endi bu ortiqcha yana gap gapirilgandan bezovta bo'lgan qavm o'zlari gapira olmasdan endi qo'llari bilan oyoqlarini sonlariga bir oz urdilarki va bu kishi aytyaptilar u ovozimni o'chirishni xohlayotganini bildim dedilar. Bu holatda endi kuzatib turibdi. Namoz tugaganlardan keyin falanna solla rasululloh sollallohu alayhi va sallam bi ummi huwa va abi va ma ra'aytu mualliman ba'dahu wala قبله احسن تعليما منه بوكشات يبتلر كي وحدي كي رسول الله صلى الله عليه وسلم نمازنى تكتلر بوكشي نمازنى تكتكندن كي كين ديدلر بوكشي اتا انام فدا بولسن دي تعلم بردگان ذات دي شن دي چرالي معلم دي اول هم كورمگن من بندن كي هم كورمدن برار مدد دي يبتلر السلمي رضي الله عنه شو ذات اولوغ معلم بولگن رسول نمازنى اقب بردلر دي منگا قردلر Vallahi Allah'a kasam içip eytemen ki ve ma kaharani ve la darabani ve la şetemani. Şimdi uluğ muallim bölgen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem menge avazını ham kurtarmadılar. Hatta beni urmadılar ham, sökmediler ham. Fekale menge karab şimdi dediler ki inne hadihi salam la yesluhu fiha şey min kelamin nas. Ey Sülemi radıyallahu anhu bu namaz bo'ladi, birodar. Bu namozda insonning so'zidan biror narsani gapirib bo'lmaydi. Inna hadhihi tasbih va takbir. Bunda tasbih va takbir bo'ladi va qiroatul Qur'on va Qur'on qiroati bo'ladi. Bunda bunaqa yarhamukalloh degan gapni va boshqalarga gapiradigan dunyo so'zlarini gapirib bo'lmaydi deb menga ta'lim berdilar, deyapti.
Mana bu uslub Rasulimiz alayhi salatu vasallamning da'vat uslublari deydi ekanlar azizlar. Bu zot va barakot biror marta da'vat qilganlarida, biror marta ta'lim berganlarida ozor bermasdan nihoyat darajada chiroyli ta'lim berardi ekan. Shuning uchun sahoba hatto aytibdilarki, bu kishidan keyin ham, bu zotdan keyin ham avval ham bunaqa muallimni ko'rmaganman dedilar. Haqiqatda ham payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam shunday chiroyli da'vat qilardilar. Da'vat qilganlarda nihoyatda sabr bilan chiroyli ta'lim berardilar. Hatto aytadilarki, sahoba ikromlar bir kuni masjidda turgan edik dedilar. Masjidda tursak, bir arabiy kelib qoldi. Arabiy deb badaviy cho'llik xalqni aytadi. Bular shahardagilarga nisbatan bir oz madaniyatsizroq, bizning til bilan aytsak, qo'porroq bo'ladi, ko'p narsani bilmaydilar. Mana shunday arabiylardan birlari masjidga kirib keldilar. Sarvara koinot alayhi salatu vasallam turibdilar, sahobalar turibdilar. Bu kishi to'g'ri masjidga kirdida, o'sha masjidni bir chekka tomoniga borib tikka turgan holatida bavul qildi, tahorat sindi. Sahobalarni ba'zi birlari hatto o'zlarini ketdilar, jahallari chiqib, ba'zi birlari qo'llarini qilichga sopiga obordi. Bu beodobni ta'limini berib qo'yish kerak deb. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam da'hu dedilar, qo'yinglar uni dedilar. U odam bo'lgandan keyin ta'aliya Abdulloh, ey Abdulloh, bu yoqqa keling dedilar. Oldiga kelgandan keyin aytdilarki, birodar, bu masjid, bu yerda Allohga ibodat qilinadigan joy. Bunaqa beodobli ishlarni bu yerda qilib bo'lmaydi. Mabodo shunaqa bo'ladirgan bo'lsa, odamlar yo'q, xoli joylarga borgin. Masjidda qaytib bu ishni qilmagin dedi. U kelgan arabiy hech narsani bilmaydigan badaviy edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu ta'limlardan ta'lim oldi va bundan keyin qaytib bunday ish qilmaslikka va'da qildi. So'ngina Rasulimiz alayhissalotu vasallam aytdilarki, mana shu arabiyda o'sha bavul qilgan joyga tuproq sochinglar dedi. Tuproq sochdilar. Bu hadisdan olinadigan manfaatlar, oladigan o'rnaklarimiz shundan iborat ekanki, birinchi Rasulimiz alayhissalotu vasallamning husni xulqlik ekanliklari, bu zot har qanday beodobchilikni ko'rganda ham sabr ila ta'lim berganliklari, lekin beodobchilikni ko'rganda bee'tibor qolmaganliklari, albatta ta'lim berganlari, lekin ta'lim berganda ham chiroyli ta'lim berganliklari xulosa olinadi. Hatto mana shu hadisga sharh bergan ulamolar aytibdilarki, hatto hozirgi tabobat olami ham bilib turgan bir haqiqat bor ekanki, bir odam mana shunday bir tahorat holatida qo'rqitib yuborilsa, unga katta qattiq bir kasallik yetar ekan. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam to'xtab turinglar deb sahobalarni to'xtatib turishliklarida bu zotning naqadar ulkan bir ilm sohibi ekanligini ham ko'rib turibmiz. Undan olinadigan yana bir manfaat, mabodo shunaqa bo'lib qoladigan bo'lsa, mana tuproq bilan tozaladilar va albatta tuproq tozalovchi narsaning yana biri ekanligini ham bu hadisdan ko'rib turibmiz. Mana bundan ko'rib turib aytiladiki, ulug'lar, uslubi da'va, Rasulimiz alayhi salatu vasallamning da'vat uslublari nihoyat darajada layinlikka, yumshonlikka asosiy e'tibor bo'lgan ekan. Bu zot va barakot hech qachon bir qo'pol da'vat qilmagan ekanlar. Qachon da'vat qilsalar, mana shunday qilar ekan. Bizlar ham bolamizni ta'limini beramizmi? Ularga biror bir din nasihatlarini qilamizmi? Yo birodarlarimizga gapiramizmi? Mana shu uslubni juda ham yaxshi o'rganishligi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Muhtaram azizlar, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam haqlarida gapirganimizda, u zoti va barakotni eslaganimizda ba'zan bir iborani ko'p ishlatamiz. Rasulimiz sollallohu alayhi va sallam shafoat kunandamiz deymiz. Ya'ni qiyomat kunida bizni shafoat qiluvchimiz deb eslaymiz. Yoki bo'lmasa har doim azon duosini qilganimizda eng oxirida azonda Allohumma arzuqna shafa'atahu fi yawmil qiyamati deymiz. Ya Rabbi, bizlarni Muhammad sallallohu alayhi va sallamning shafoatlariga loyiq qilgin deb aytamiz. Lekin juda ko'pchilik azizlar mana shu shafoat degan iborani, ya'ni Rasulimiz alayhi salatu va sallamning shafoatchi ekanligini tasavvur qilishlikdan bir oz yiroq. Shuning uchun azizlar, bugun Payg'ambarimiz alayhi salatu va sallamning qiyomat kunida bizlarni qay holatda shafoat qilishliklarini eslashni lozim topdik. Qiyomat, bu dunyoning tugashi azizlar. Qiyomat qoyim bo'lganda hech kim hech kimga yordam bera olmaydi. U kuni hamma bir-biridan qochib qoladi azizlar.
aka ukadan, ona boladan, eri xotin, farzandlardan hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoladi. Qiyomat dahshati ko'z oldimizga buni aytib keltira olmaymiz. Hech kim sizga, bizga to'laligicha ko'rsata olmaydi. Chunki buni tasavvur qilishlikka ham bizning aqlimiz ojizdir. Kimdir tanasidan chiqqan teri to'pig'igacha, kimdir to'laligicha teriga botib turibdi. Hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lib turgan bir paytda inson himoyachi izlab qoladi. Chunki Alloh azza va jallaning g'azabidan, azobidan qo'rqadi. Odamlar nima qilishlarini bilmay qolar ekan. Ular aytar ekanki, kim yordam berar ekan bizga? Kimni oldiga boraylik? Nima qilaylik? Kim bizni himoya qiladi? Ba'zi odamlar ba'zilarga aytar ekanki, alaykum bi adam, Odam alayhisalomning oldiga boringlar. Chunki insoniyatni birinchi yaralgan zoti Odam. Hamma insonlar top-top bo'lib qayg'u-yu alamlarga botgan, tirlarga botgan holda Odam alayhisalomning oldilariga kelar ekan. Odam alayhisalomga qarab ular aytar ekanki, "Ya Adam alayhisalom, anta abul bashar, xalaqakallohu biyadihi va nafakha fika min ruhihi va amara al-malaikata fasajadu lak. Ishfa' lana ila rabbik." Ey Odam alayhissalom, siz butun insoniyatni otasisiz. Sizni Alloh azza va jalla o'z qudrati bilan yaratdi va sizga ruhini pufladi va butun farishtalarni Alloh sizga sajda qildirib qo'ydi. Ey Odam alayhissalom, bizni ahvolimizni ko'ring, qay holatdamiz? Shafoat qiling bizni, himoyangizga oling. Odam alayhissalom shunday deb javob berar ekan. Inna robbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithla va la yaghdaba ba'dahu mithla. Odam alayhissalom aytar ekanki, Alloh yema degan narsani, daraxtni meyvasini jannatda yib qo'yganligini nazarda tutib, men shunday bir gunoh qilganmanki, shunda Alloh menga shunday bir g'azab qilganki, boshqa insonga bunday g'azab qilmaydi. Va nafsi, nafsi, men o'zim bilan o'zim ovoraman. Sizlarga hech qanday yordam bera olmayman. Nuh alayhissalomga borib ko'ringlar. Odamlar jannatni ko'rgan Odam alayhissalom butun insoniyatni otasi bo'lgan Odam alayhissalomdan hech qanday yordam ko'rmaganlardan keyin hayron bo'lib Nuh alayhissalomni oldilariga borar ekan. Ey Nuh nabiyulloh, bizga yordam bering. Bizni ahvolimiz chatoq, holimizni ko'rmaysizmi deb o'zotga ham yig'lab turib olar ekanlar. Nuh alayhissalom ham ayni Odam alayhissalomning gapini qaytarar ekanlar. Alloh menga shunday bir g'azab qilishlik bilan g'azab qilgan. Men Alloh azza va jalladan biror narsa so'ray olmayman. Nafsi, nafsi, menga Alloh duo qabul bo'lish imkoniyatini bergan. Men esa butun qavmimni duo bilan suvga cho'ktirganman. Nafsi, o'zim bilan o'zimni ovoraman. Sizlarga yordam bera olmayman. Mendan boshqasiga boringlar. Nuh alayhissalomdan noumid bo'lgan xalq yugurganlaricha Ibrohim Halilullohning oldiga borar ekanlar. Ya Ibrohim, payg'ambarlarning ulug'i, payg'ambarlarning otasisiz. Bizga yordam bering. Bizni shafoatingizga oling. Ibrohim alayhissalom ham aytar ekanlar, men shafoat qila olmayman. Chunki men o'zim 3 marta yolg'on gapirib qo'yganman. Shunday ekan, o'zimni nafsim bilan ovoraman. Boshqasiga boring. Odamlar noumidlikdan Musa payg'ambar alayhissalom oldilariga boring. Ey Musa, bizni holimizni ko'ring, ahvolimizni ko'ring, ahvolimiz shunday yomon, bizni shafoat qiling desa, Musa alayhissalom aytar ekanlar, Alloh menga bir g'azab qilish bilan g'azab qilganki, boshqa hech kimga qilmagan va bundan keyin ham qilmaydi, men o'zim bilan o'zim ovoraman. Nafsi, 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 o'zim bilan ovoraman, o'zim bilan ovoraman, boshqasiga boring dedilar. Musa alayhissalom ham bir insonni Bani Isroil bilan va dushman bilan urushayotgan odamni ajrataman deb dushman tomonda urganda o'lib qolgan. Shuning uchun o'zlari xijolat ekanligini bildiradilar. Ana bundan keyin ular Iso alayhissalomga boradilar. Ya Iso alayhissalom, siz Bibi Maryamning o'g'lisiz. Alloh azza va jalla sizga ulug' maqomlar bergan. Bizga yordam bering, shafoatingizga oling. Siz ruhullohsiz, dedilar. Iso alayhissalom ham Alloh menga shunday bir g'azab bilan g'azab qilganki, men sizlarni himoya qila olmayman. Balki Muhammad sallallohu alayhi va sallamga boringlar. Odamlar Rasulimiz alayhissalotu vasallamning oldilariga hammalari kelib shunday deydi ekanlar. Ya Muhammad, ya Muhammad sallallohu alayhi va sallam, anta rasululloh va xotimul anbiya va qad ghafarallohu laka ma taqaddama min dhanbika va ma ta'akhkhar. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam,
siz Allohning rasulisiz, butun payg'ambarlarning xotimisiz, eng oxirgisi sizsiz. Alloh sizni avval va keyingi hamma gunohlaringizni mag'firat qilgan. Ishfa'lana, bizni shafoatga oling. Bizni himoyangizga oling. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularning bu holini eshitganlardan keyin Alloh haq azza va jallaning arshini tagiga kelarkanlar. Va boshlarini sajdaga qo'yib, mana shu joyda hamd aytarkanlar. O'zlari Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan bo'lgan hadislar rivoyat qilib aytadilarki, men arshni tagiga borib, boshimni sajdaga qo'yaman va Alloh menga shunday ilhom beradiki, biror marta biror inson aytmagan hamd va sano bilan Allohga hamd aytaman. Mana shu holatda turganimda Alloh haqqazza va jalla, ya Muhammad sallallohu alayhi vasallam, irfa' rasak. Boshingizni ko'taring ya Rasululloh. Allohdan so'rang, so'ragan narsangiz beriladi. Shafoat iznini so'rasangiz shafoat qilinadi. Ko'taring boshingizni deydi ekan. Rasulimiz alayhisolatu vasallam sajdadan boshini ko'tarib, boshqa payg'ambarlar kabi, "Yo Alloh, mening nafsim, mening o'zim, men o'zim qiynalyapman" demaydilar azizlar. Boshini sajdani ko'targandan keyin birinchi aytadigan gaplar, "Allohumma ummati, Allohumma ummati, ya Rabbi ummati, ey Rabbim, ey Allohim mening ummatim, mening ummatimni holi nima bo'ladi?" Mening ummatim, mening ummatim deb Allohga nola qilib yig'larkan. Alloh azza va jalla payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni ummat g'amida yig'laganlarini, duolarini ko'rib, "Ya Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ummatingiz bilan jannatning 10 darvozasidan behisob kirib oling. U sizning ummatingizgadir." Mana bu narsa azizlar, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning shafoatlarining eng ulug'i bo'ladi. Bu ulug' shafoatdir. Albatta boshqa shafoatlari bor. Gunohi kabira qilganlarni ham shafoatga oladilar. Boshqa do'zaxda turganlardan shafoatga oladilar. Bu haqlarda yana qancha gaplar bor. Ammo mana shu shafoatlari eng ulug' shafoatdir. Esingizda bo'lsa, Rasulimiz alayhisolatu vasallam ummat g'amini chekib yig'laganlarida Jibroil alayhisolam Alloh huzuridan kelib, "Ya Rasululloh, ummatingiz uchun xafa bo'lmang, qayg'urmang. Alloh sizni unutmaydi va Alloh sizni o'sha kuni rozi qiladi" deb va'da qilgan edi. Mana shu va'dasiga muvofiq endi Alloh haqqazza va jalla Rasulimiz alayhisolatu vasallamga shafoat iznini berdi. Rasulimiz alayhisolatu vasallamga shunday maqom berildiki azizlar, toki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam jannatga kirmagunlarcha boshqa birorta payg'ambar jannatga kirmas ekanlar, toki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ummatlari jannatga kirmagunlarcha boshqa birorta ummat jannatga kirmas ekanlar. Biz Rasulimiz alayhisolatu vasallam shafoatga olsin deb duo qilamiz, lekin bu shafoat qanday shafoat ekanligini ozgina bo'lsa ham qalbingizga keltirgan bo'lsangiz, qiyomat dahshat kuni, hech kim bizga yordam bera olmayotgan kuni, hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lib turgan kuni, arshning tagiga borib, peshonasini sajdaga qo'yib, Allohga hamd va sanolar aytib, yig'lab sajda qilib, "Ummatim, ummatim" deb ummatini behisob jannatning 10 darvozasidan olib kirib ketadigan Rasulimiz alayhisolatu vasallamni shundan keyin ham sevmay bo'ladimi? Shundan keyin ham u zotga salovat va salom aytmasdan bo'ladimi azizlar? Rabiul avval oyi, salovat aytishni davom eting. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning shafoatlariga loyiq bo'laylik. Allohumma rzuqna shafa'atahu fi yawmil qiyamah. Innaka la tukhliful mi'ad.